Assalomu alaykum, hurmatli kanalim kuzatuvchilari. Bugün biz sizlar bilan turetski somsa qilishni o'rganamiz. Buning uchun 550 gram un, elakdan chiqqan bo'lishi kerak, elangan un bo'lishi kerak. Keyin 250 gram sariyog, margarin qilsanglar ham bo'ladi. 1 stakan qattiq, keyin 1 choy qoshiq chani soda, 360 gram go'sht qiymalik ishdan o'tkazdim. Keyin bitta katta piyozni misrofkadan o'tkazdim uni ham. Biz hozir ishimizni boshlaymiz. Elangan unimizga margarinni cho'rkadan o'tkazib olamiz. Xona haroratida turgan margarin bo'lishi kerak. O'zi ezilib ketdi margarinimizni. Xuddi shunaqa qilib cho'rkadan o'tkazib chiqazib olamiz unimizni ustiga. Endi unimiz bilan qalab olamiz. Unimiz bilan margarinimizni qalab olamiz. Unimiz bilan mana qalab oldik. Qo'shga qilib oldik. Endi qatiqimizga bir choy qoshiq chani soda solamiz. Bir choy qoshiq chani soda aralashtiramiz. Endi xamir qoramiz. Hammasini tushirib olamiz. Xamirimiz qoramiz. Xamirimizni qorib olamiz. Xamirimizni yaxshilab qorib oldik. Mana shunaqa yumshoq silliq xamir bo'ladi. Endi buni 3ta zvolaga bo'lib chiqamiz. Mana 3ta zvola qildik. Endi 20 minut xolodilnikda qo'yib qo'yamiz. Tindiramiz. Endi qiymamizni tayyorlab olamiz. Qiymamizni tayyorlab olamiz. Tabga ko'ra tuz va murch solasizlar. Ziravorlarni o'zingizlar xohishingizga ko'ra ishlatishingiz mumkin. Mana uyimdagi ziravorlar xohlashmaydi.
Shoning uchun faqat tuz ishlataman. Mana Stella qilamiz. Xohlasanglar piyozni mayda to'rasanglar ham bo'ladi, juda ham shirin bo'ladi unday ham. Mana hammasini bitta qilib mikrofondan o'tkazib oldim. Mana qiymamiz tayyor. Endi somsalarimizni boshlaymiz. Ozgina un lab olamiz. Xamirimizni yoyamiz. Hamırımızı yoyup aldık. Şimdi uzun uzun lentalar kılıp kesip çıkalımız. Şimdi kıymadığına uğrak alalımız. Kıymamızı hop aldık. Konfetke okşap tüyük koyamız. Hamasını şuna kılıp uğrap çıkamız. Somsalarımızı tüyük aldık. Şimdi üstüge tuxum suramiz. Bitta tuxum chaqib oldim. Aralashtirib. Somsalarimizni ustiga surib chiqamiz. Mana atalab oldim. Yonlari bilan birga surib chiqamiz. Tuxumimizni surib chiqdik. Endi ustiga kunjut sepib olaman. Kiloligidan qo'ygandim. Sepib oldim. Endi üstidan sedanani surib sepib olaman. Juda ham shirin bo'ladi somsalarimiz.
tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Kommentariyalar kutib qolaman. Savollaringiz bo'lsa, yozinglar, javob beraman. Yana nima tayyorlash xohlasangiz, o'shanga qarab video olamiz. Endi buni 200-220 gradusda 35-40 minutda pishiramiz. Mana somsamiz tayyor bo'ldi. Tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Juda ham shirin bo'ldi.